بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الله تعالى قرآن الكريم ده بزلرگه بيرگن نازل قلگن این اولوغ بره مبارك انكبوت سورة سنين قرق بشنش آيات بو بزلار يخطاب عليه الصلاة والسلام ارقال بزلار يخطاب اطل ما اوحي إليك من الكتاب واقم الصلاة إن الصلاة تنحى عن الفحشاء والمنكر وَلَذِكْرُ الله أكبر والله يعلم ما تصنعون بو آيات كريمة الله تعالى پیغمبر عليه الصلاة والسلام يخطاب قلب بيوريابت اطل ما اوحي إليك من الكتاب ey payg'ambar alayhissalotu vassalom siz olloh taolo kitobini qur'oni karimni o'qing bu payg'ambar alayhissalotu vassalomga xitob lekin albatta bu hamma mo'min mu musulmonlarga buyruq ollohni kalomini o'qimog'imiz qur'oni karimni o'qimog'imiz bizlarga buyruq abulay samarqandiy rahimaulloh aytadilarki bu yerga utlu tilovat qildan maqsad o'qigin o'rgangin tushungin amal qilgin faqat o'qishning o'zi emas vaqiisola qur'on o'qidingki qalbing soflanadi xotiring shaffoflashadi undan keyin namozni to'la to'kis ado etgin albatta namoz seni faxsh va yomonliklardan qaytaradi deb olloh taolo marhamat qiladi olimlar aytadilar innal ala edilir, Inna ala yahmilu namozga bardavom bo'lish insonni ikki narsaga undaydi tarkul val munkarot va tarku -mu zikrillah gunoh va yomonlikdan banda qaytadi va alloh taoloni hamisha zikr qilishlikka o'tadi chunki namoz avvalidan oxirigacha Alloh taoloni zikr qilish vala akbar Allohni zikri har bir narsadan ustundir ya'ni namoz bu Allohni zikri namozga kirgan odam Allohu akbar deb kiradi demak siz namoz o'qiyapsiz demak har bir narsadan ustun bo'lgan amalni qilyapsiz alloh taolo qur'onda boshqa bir oyatda fazkuruni azkurkum meni esla ey bandam meni zikr qil ey bandam deb olloh marhamat qiladi fazkuruni meni eslanglar men sizlarni eslayman deb olloh marhamat qiladi bu oyati karimada olloh taolo bizlarga namozning ahamiyatini namozning mohiyatini maqsadini tushuntiryapti rakatlarni ko'pligi harakatlarning chiroylligi albatta u ham maqsad lekin asosiy maqsad namoz bizlarni sulukimizga odobimizga axloqimizga ta'sir qilmog'i bizlarni yomon ishlardan salata tanha al fahsha munkar fahsh zunub fahsh degani o'zi har bir haddan oshgan gunoh munkar ma ankarahu shar'u wal aql munkar ish degani qaytarilgan ish aqlimiz yoki shariatimiz qaytargan ish namoz o'qiydigan odam aqlga sig'maydigan shariat qaytargan ishlarni qilmaydi gunohlarda ham haddan oshmaydi payg'ambar alayhissalotu vassalom kimni namozi gunohdan qaytarmasa u namoz bilan ollohdan uzoqlashibdi deydilar namozdan maqsad ollohga yaqin bo'lish toatga yaqin bo'lish lekin u namoz bilan ollohdan uzoqlashibdi sufiyanu savriy aytadilar yoshligimda darsga chiqib ketayotgan paytda onam menga aytardilar ey bolam bugungi darsing bugungi saboqing bugungi ilming agar seni taqvongga halimligingga odobu axloqingga ijobiy ta'sir ko'rsatsa manfaatli ilmga erishibsan agar u senga salbiy ta'sir qilsa bilib qo'ygin o 'lim senga zarar beradi agar bizlarni namozimiz bizlarni xalq bilan muomalamizni munosabatimizni yaxshi qilsa alhamdulillahi robbil alamin deganda banda olloh bilan ro'baru bo'layotganini sezsa shuurida shuni singdirsa ana u namoz gunoh ishlardan munkar ishlardan qaytaradi vaa zikrullohi akbar ollohni zikri hamma narsadan ulug' qalbida tilida hamisha ollohni zikri bo'lib turgan odam hech vaqt gunoh ish qilmaydi chunki bir qalbda va bir tilda shayton bilan rahmon sig'maydi bir til va bir qalbda gunoh bilan isyon bilan savobu toat sig'maydi abu ali ar arriyahi rahimulloh buyuk tobein namozning uch xislati bor agar namozda mana shu uch xislat uch narsa mujassam bo'lmasa u namoz namoz bo'lmabdi al ixlos val xashya va zikrulloh ixlos namozni xolis olloh uchun o'qishlik val xashya namozda qalbga ollohdan qo'rqishlik va zikrulloh olloh taoloni zikrini puxta qilishlik ixlos namozni olloh uchun o'qishlik parvardigor olam uchun namoz o'qishlik namozni birov uchun emas olloh buyurgani va banda ollohga yaqin bo'lishligi uchun namozni qilsa ikkinchisi al xashya payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kishini namoz paytida soqoli bilan o'ynab o'tirganini qo'lini uzatayotganini ko'rib hazrati rasululloh aytadilar lav agar qalbi qo'rqqanida a'zolari ham qo'rqardi keyingisi zikrulloh namozdan maqsad alloh taoloning zikri fal ixlos ana endi bu yerda dedilar abu ali riyohiy ixlos yaxshilikka undaydi ollohdan qo'rqish yomonlikdan qaytaradi ollohning zikrida bardavom bo'lishlik esa bandani ham yaxshilikka buyuradi ham yomonlikdan qaytaradi deb buyuk tobein rahimaulloh aytgan ekanlar vala akbar ollohni zikri buyuk har bir narsada mo'min musulmon ollohni zikrini qilishligi kerak taom yeyayotganda uyga kirayotganda uydan chiqayotganda kiyim kiyayotganda hamisha bismilloh bilan maxsus zikrlar bor uyqudan uyg'onganda tahorat olganda birov bilan ko'rishganda ana shu yerlardan banda hamisha maxsus zikrlarni o'rganishligi kerak olloh taolo bir ibodatni va uning mohiyatini bizga aytyapti namozni o'qinglar namoz sizlarni yomonlikdan qaytaradi demak musulmon barcha ibodatlarni puxta o'rganishligi puxta qilishligi va ibodatdan ko'zlangan maqsad va mohiyat nima ekanligini anglagan holda ibodatga kirishligi hayot kechirmog'i lozimdir allohga hamdu sano bo'lsinkim alloh taolo bizlarga ibodatlarni buyurdi uni qilish yo'llarini o'rgatdi va ulardan ko'zlangan maqsadni ham bizlarga bildirib qo'ydi alloh taolo hamisha tilimizni dilimizni o'zining zikri bilan obodu ma'mur aylasin